كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bugungi o'rganadigan duoyimiz Ibrohim surasining 38-oyatida kelgan duodir. Bismillahirrohmanirrohim. Robbana innaka ta'lamu ma nukhfi va ma nu'lin va ma yakhfa 'alallohi min shay fil ardi va la fis sama. Duoning ma'nosi: Ey Rabbimiz, albatta sen bizlar yashirgan narsani ham, oshkor qilgan narsani ham bilursan. Alloh uchun yer u osmondagi biror narsa maxfi emasdir.